shariklarimizdan boshlaymiz bu uchun bizga ikki xil sir kerak bo'ladi oddiy kasher yoki de pyurni va parmezan sirlar. terkadan chiqarib solib olamiz idishchamizga ikki yuz uch farqi yo'q o'zinglar qancha sharik chiqarmoqchi bo'lsangiz, shuncha ko'p solasiz. endi bizga сливочный плавленный sir kerak bo'ladi 200 g yoki yokida bir hammasini soliyoamiz qizlar endi hammasini yaxshilab aralashtirib tashlashingiz kerak полностью aralashib ketgungacha massamizni aralashtirib tashladik qo'limizni ozgina namlab olamiz endi shariklar yasashni boshlaymiz mana qilib shariklar yasab chiqasizlar va taxtakachga qo'yib olamiz qo'linglar namliki ketib qolsa yana ozgina qo'llab olishingiz kerak shariklarimiz unaqa katta bo'lib ketmasin Ko'rasizlar, qanaqa kichkina kichkina bo'lishi kerakligini bo'lmasam sirlar вще oqib ketadi ichidan mana shariklarimiz tayyor endi birinchi bo'lib unga botiramiz atalangan tuxumga botiramiz keyin панировочный сухарик т nonni talqoniga botiramiz va shu narsani 2 marta bajarishimiz kerak endi yana bir marta unga botiramiz mana unga botirildi tuxumga botiramiz va yana 1 marta панировочный suxarikka botiriladi Shuna qilib hammasini 2 martadan botirib olishingiz kerak endi tayyor bo'lgan sharikchalarimizni qizib turgan yog'da qovurishni boshlaymiz qaranglar ham balon olovda emas o'rtaroq olovda yaxshilab pishirib olasizlar i uzoq pishirmaysizlar bo'lmasam sir ichidan oqib chiqib ketadi qizlar mana pishib chiqdi hozir sizlarga ichlarini ko'rsataman mana ko'rasizlarmi tortishlarini